Kimidir qalbini vayron qilib, o'zingizga ishontirib, umid berib, o'zingizni manfaatlaringiz yo'lida foydalanib, undan voz kechib ketdingizmi? Bu sizga oddiy narsa bo'lib tuyulishi mumkin, lekin insonni qalbini og'ritib, vayron qilish bu eng katta gunohlardan bittasi. Xotirjam bo'lmang. Vaqti kelib, u insonga nimani his qildirgan bo'lsangiz, siz ham o'sha narsani his qilasiz. Shu dunyoda, tirikligingizda his qilasiz. O'zingizga unchalik ishonib qolmang. Insonlarda qalbini og'ritib, shunchaki yashab yurmang. O'zingizni tayinlang o'sha narsaga. Bir kun kelib, sizni boshingizda ham o'sha narsa bo'ladi. Kimidir qalbini vayron qilib,